assalomu alaykum hurmatli obunachilar bugungi darsimiz rus tilida ranglarni nomlanishi bizning darslarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa youtubedagi kanalimizga obuna bo'ling va layk tugmasini bosishni unutmang demak bugungi darsimizni boshladik красный qizil rang черный черный qora rang желтый желтый sariq rang коричневый Коричневый малла Синий, синий кук рай. Белый, белый ок Зеленый, зеленый яшель рай. Серый, серый кльрань, розовый, розовый, пштерань, оранжевый, оранжевый, сабзырань, фиолетовый, фиолетовый. binafsha rang голубой голубой осмон rang yярко yorqin ярко so'zini барча ranglarga нисбатан ishlatsa bo'ladi masalan ярко красный yorqin qizil yoki

o'tkir ko'k rang bugungi darsimizni ma'lumotlari shulardan iborat bizning kanalimizga obuna bo'ling e'tiboringiz uchun rahmat sog' va salomat bo'ling